Do'stlar, Million jamoasi a'zosi Ma'ruf Nosirovni reklama narxi qancha? Sani, kimni? Buni baxtli qiladigan odam. O't nariyoqqa. Hoziroq birgalikda barchamiz bilib olamiz. Katta do'stlar. Assalomu alaykum. Ma'ruf akani adminlarimi aka bu? Aka, Ma'ruf akani mana Instagramdagi reklamalarini bilmoqchi edi. Mana postlari, storieslari. Qayerda? Vodiyda. Так, история 700, post 2,5. Stories 700 dollar. Posti 2,5 ming. Ana, aziz do'stlar, hammalaring guvohliginglarda biz Million jamoasi a'zosi Ma'ruf Nosirovni admini bilan bog'lanib ko'rdik. Bitta post narxi 2,5 ming dollar qilib belgilangan ekan. Bitta stories narxi 700 dollar ekan. Meni fikrimcha, juda ham chiroyli narx. Ma'ruf Nosirovning ijodiga omad tilaymiz. Xalqimiz yaxshi kunida xizmat qilib charchamasin. Faqat insonlarni kayfiyatini yuqori darajalarga ko'tarib, bang'illatib yuraveradi. Bizni kuzatishda davom etinglar, azizlar. Hurmat bilan Kamina Yashnar. Sog' bo'linglar.